Assalomu alaykum, o'rtoqlar. Bu yengillik sizlarga yetmasam bo'lmaydi. 15-dan 18 mayga qadar chempionat bo'lyapti. Bosh призовой summa 16 million qo'yilgan. Barcha ishqibozlarni, sportchilarni taklif qilamiz. Manzil Chilonzor, Algoritm dahasi, yangi ochilgan bilardxona. Barcha qolgan ma'lumotlar mana shu nomer orqali bog'lanib, aloqa qilsanglar bo'ladi. Hammanglarga omad tilaymiz. Счёт mi? Bilyard go go gol klubi. 24 7. O, Keling, Toji aka. VIP xonalaring ham bor ekanda. Gap bo'lishi mumkin emas. Start stolda uni ustiga Aramik 67 shar. Gap bo'lishi mumkin emas. Bo'lmasam, qani bir tekshirib ko'ring, maylimi? Mayli, aka. Manga klubing rosa yoqdi. Uni ustiga manzili ham zo'r joyda ekan. Algoritm 31 daha, Ahmad Oltinjo'ja chorrahasi, Korzinka podvalda joylashgan. Voy, gap yo'q, lekin qoyilman. Toji aka, 15 maydagi musobaqa esingizdan chiqmasin. Ha, mashina yaxshi qilibsan, ukam. 15 Kelaman, o'zim qatnashaman. Yana bitta narsani zo'r qilibsan. Bilasanmi, menga yoqqan narsa? Voy, soati kunduzi 40 ming qilib, kechqurunga 60 ming qilib qo'yganingni qara, hamma keladi. Agar ja tushunmasam, mana quyidagi raqamlaringga qo'ng'iroq qilarman, ukam. Sog' bo'ling, charchamang. Muncha noz qilasan boyib.